Haqiqiy boyvachcha xonimlar набор i haqida eshitganmisiz? Yoki bo'lmasa o'zini qadrini judayam yaxshi biladigan ayollar uchun qanaqa уход набор to'g'ri kelishini bilasizmi? Bilmasangiz, ushbu videoni oxirigacha tomosha qiling. Sababi bu video ham sizga, ham bizga manfaatli bo'lishi aniq. Qaldirg'och набор Instagram, TikTok, Facebooklarda eng qimmat sotiladigan набор turiga kiradi. Sababi bu набор imiz ayni qaldirg'och inidan tayyorlanadi. Ya'ni qaldirg'och inidagi mikroelementlar, mikrovitaminlar va antioksidantlardan tayyorlangan. Ushbu набор barcha yuz egalariga ideal darajada tushadi. Ya'ni yuzingiz quruq, o'ta quruq, yog'li, judayam yog'li, комбинированный va ta'sirchan bo'lsa, bemalol qo'rqmasdan, ikkilanmasdan foydalansanglar bo'ladi. Набор sizga kamida 10 yilga yosharishni garantiya beradi. Набор mahsulotlari bilan birma-bir tanishtiraman. Набор da toner, BB krem, yuz uchun mo'ljallangan krem, ko'z kremi, пенка yuz yuvish uchun,